Ulug Tengri taolo oti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun seshanba 1399-yil jaddi oyining 16-si. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor Bek TV yoyillarida. Shubirg'onlik qo'l san'at tikuvchi ayollar o'zlari tikkan qo'l san'atlarini namoyishga qo'ydi. Ushbu ayollar bunday barumalar orqali tikish san'atini yuksaltirish va hayot nafaqasini ta'minlashni qasd qilganmiz deydi. Foryob viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhi orasida yuz bergan to'qnashuvda 4 talib halok bo'lib va yaralangan. Mamlakat shimolidagi Shohin 209-chi qo'lurdusi tomonidan tarqalgan xabarnomada yozilishicha, mazkur viloyatning Almor tumanida ikkala tomon orasida yuz bergan to'qnashuvda 3 talib halok bo'lib va bu guruhning boshqa bir uzvi ham jarohat olgan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Qandahor viloyatida amniyat kuchlari va talib qurollari orasida yuz bergan otishmada taliblar zarar ko'rgan. Milliy mudofa vazirligiga ko'ra, ushbu viloyatning Jeray va Arg'andob tumanlarida tomonlar orasida yuz bergan to'qnashuvlarda 31 talib halok bo'lib va 18 talib ham yaralantirilgan. Taliblar bu haqda fikr bildirmagan. Mamlakatning 3 viloyatida bajarilgan amaliyotlarda 7 intori moddani portlashini o'nga olgan. Ichki ishlar vazirligining aytishicha, Kobul, Maydon Vardak va Nungarhor viloyatlarida amalga oshgan amaliyotlarda 7 intori modda kashf bo'lib va nobud etilgan. Intori moddalar amniyatli kuchlarga zarar yetkazish uchun o'rnatiladi, biroq ko'p vaqtlarda oddiy aholilar zarar ko'radi. Hozir esa tashqi xabarlar. Qatar amiri Fors ko'rpazi kengashi yig'inida qatnashish uchun Saudiya Arabistoniga safar qiladi. Bundan oldin Kuveyt tashqi ishlar vaziri eslangan ikkala mamlakat necha yillik aloqalarini kesish uchun birovlari yuziga o'z hududlarini ochishga qaror qilgan deb aytgan edi. Arabiston va Doha orasida kelishuv imzolanishi kutiladi. Ushbu mamlakatlarni 3,5 yildan ko'proq birovlari bilan hech qanday aloqalari yo'q edi. Iron davlati tomonidan uranium foizini oshirish xabarlari tarqalarkan Yevropa ittifoqi bu amal mazkur mamlakat qaroriga qarshi deydi. Ayni holda Iron esa bu jarayonni 4.1% g'anilantirilgan deb aytadi. Ironlik maqomlarga ko'ra ushbu jarayonni 20%gacha ortirishlari mumkin. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu ham bu amal Iron harbiy bo'limini yuksaltirish deb qoralagan. Va Britaniya bosh vaziri Boris Johnson koronavirus kasalligini yangi turiga qarshi kurashish uchun milliy karantiniya e'lon qilgan. U bu kasallikni o'ngini olish maqsadida joriy sog'liq bo'limini shiddatli faoliyatlardan so'z yuritadi. Televizionning nuqta so'zlasharkan bosh vazir Johnson umum mamlakat vatandoshlarini qayta bor o'z uylarida qolishlarini xohlaydi. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha xayr, omon qoling.